bu eng nufuzlik, eng yaxshi masjidlarimizdan bittasi bo'ladi. Masjidning ichi qishda issiq, yozda salqin bo'lsa, odamlar rohat qilib ibodatlarini qilishadilar va butun elimizning tinchligini Allohdan so'rab duolarni mana shunday ibodat qilinadigan masjidlarda qilishadi. Masjidning birinchi g'ishtining qo'yilishligi bilan chin qalbimdan muborakbod qilaman. G'ishtlarni qo'ydikki, to qiyomatgacha mo'min musulmonlarning xizmatida bo'ladi inshaalloh. G'isht qo'yishlik